سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah'ın fazl-ı merhameti bilen zakat ahkamları mevzusunda ders başlayımız. Çünkü köpçelik zakat vermeyi demez, zakatını bire diyor. Lekin zakatını kandayı bir işte bilmeyen halde zakat ahkamlarını örgenmezden birgenlik için gahada işte birgen zakatı zakat ötmesi mümkün. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah subhanahu aleyhi ve sellem buyurup etiyordu ki onlarını malıdan zakatı alayım. O bilen siz onlarını paklayısız, tazeleysiz dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki kim malının zakatını adakıl edigen bulsa malını yamanlığı gitken buladı. Demek siz şeytanını vadesine kirip bakillik kıp zakat izni men kılas mı? Ya ki Allah'ını vadesine kirip durup zakat izni verip ertekünü Allah subhanahu aleyhi fazıl ve ziyadelik tüktes mi? Çünkü zakat ahkamlarını ürgen çıkereyi buladı. Ta ki Allah subhanahu aleyhi büyürgen farzını Allah subhanahu aleyhi ve Resulü büyürgen de kılıp adakılışı için. هل لك صدقات تخفى لا يعلمها الا الله. 6-nji misol mutlaqo zakotni chiqarmay qo'yishga hiyla emas. Gohida muayyan bir suratda zakot chiqarish joiz bo'lmaydi shariatda. Muayyan bir suratlarda zakot chiqarish joiz bo'lmasligi mumkin. O'sha zakot chiqarish joiz bo'lmagan narsaga hiyla qilib turib hiyla ishlatishi mumkin. Ya'ni bu masala, yani bu misal tushunarli bo'lishlik uchun ulamolar aytishadiki, bir kishi odamlarda olish kerak bo'lgan qarzi bor. Bir kishi masalan odamlarga qarz berib qo'ygan, shularni olish kerak. Agar zakot vojib bo'lsa, o'sha ololmay yurgan qarzlarini zakotdan hisoblab olib turib bo'ldi deb kechib yuborishligi durust emas. Joiz emas. Aslida e'tibor berilsa, qarzdorlar zakotga haqli bo'lgan kishilardan biri. Ya'ni qarzdor odamni qarzini to'lash uchun zakot bersangiz bo'ladi, zakotga haqli qarzdor odam. Lekin siz bir kishiga qarz bergan bo'lsangiz, o'sha qarzingizni zakotdan bo'ldi, kechdim deb turib o'sha zakotim deyishlik bu joiz emas deyishadi ulamolar. Bu joiz emas. Masalan, bir kishining 40 ming riyol puli bor. Qo'shnisi 1000 riyol qarz olgan. 40 mingdan qancha chiqariladi? 1000 riyol chiqariladi. O'sha qo'shnisiga borib aytdiki, "Men 1000 riyol o'zbab zakot berishim kerak edi. Siz menga bermoqchi bo'lgan 1000 riyolni bermay qo'yavering, bo'ldi men shu zakotimdan" deb qo'ya qolishlik bu joiz emas deyshadi ulamolar. Joiz emas. Nimaga? Birinchidan Alloh subhanahu taolo zakotga haqli toifalarni zikr qilgan paytda innamas sadaqatu lil fuqara ul masakin deb aytdi. Zakot kambag'allarga deb lom harfi bilan keldi. Lil fuqara. Lom harfi arab tilida tamlikni bildiradi. Mulk qilib berish kerak qo'liga. Ammo qarzni kechib yuborish bu mulk qilib berish emas deyishadi ulamolar. Demak, lil fuqara dedimi? Bu kambag'allarning mulki va shularga qo'liga mulk qilib berilishi kerak. Ammo qarzni kechib yuborish bu mulk qilib berish emas. Bu birinchidan. Ikkinchidan, bu bergan zakoti bilan foydalanib qolyapti. Olomay yurgan 1000 riyolni olyapti, bunday qilib aytganda. Shu qo'shnisini ertasi tugamaydi. Yoki bo'lmasa, haqiqatda berolmayapti. O'zi berish niyatida olgan, lekin muayyan bir sabablarga ko'ra berolmayapti, ish yurishmaganligi uchun va hokazo. Demak, olomay yurgan 1000 riyolingizni nima qilib olgan bo'lasiz? Bo'yoki olgandek bo'lib qolasiz. Foydalanib qolgan bo'lasiz. Endi shu yerda mana shu masala joiz emas dedik. Birovni zimmasidagi qarzingizni zakotdan deb kechib yuborishlik joiz emas dedik. Gohida ba'zi kishilar shunga hiyla ishlatadi. Nima qiladi? Boratdagin o'sha 1000 riyol qarz bo'lgan qo'shnisiga borib yana 1000 riyol beradi. 40 ming o'zining qo'lidagi pulni zakotini chiqarib beradi, lekin shartim meni qarzimni to'la deydi. Shu 1000 riyolni berib, shartim o'sha 1000 riyol bilan senga bergan 1000 riyolim bilan mana meni zakotim deb 1000 riyolni beradi. U qarzini kechib yuboryapgan yo'q. Mingni berib turib, endi o'sha qarzingni to'la dedi. Shu shart bilan bo'lsa senga beraman desa, bu ham joiz emas. Bu o'sha hiyla ishlatish. Bu suratda zakot chiqarish joiz emas. Qarzni kechib yuborish dedik. Shu joiz bo'lmagan amalga hiyla ishlatib turib, to'g'ridan-to'g'ri kechib yuborsam joiz emas ekan-u, lekin mana 1000 riyolni ol, shartim
Menga bersanggina senga beraman zakotni deb shu shart bilan berishlik, bu ham hiylani bir turi. Lekin ulamolar aytishadi, mabodo o'sha qo'shningiz qarzi bor. Sizdan ham qarz, boshqalardan ham qarz bo'lgan bo'lishi mumkin. Shu 1000 riyolingizni chiqarib qo'shningizga berdingiz. Keyin qo'shningiz o'sha pulni siz hech narsa shart qilmadingiz. Shu pulni olib chiqib, men sizdan 1000 riyol qarz olgandim, qarzim to'lab olay deb bergan 1000 riyolingizni o'ziga qaytib bersa, unda olsangiz bo'laveradi. Chunki siz shart qo'ygan yo'qsiz. Lekin ba'zi ulamolar shu yerda aytishadiki, baribir chiqarayotgan paytda zakotni o'zimga qaytib berib qolarmikin deb chiqarmang dedi. Bu zakot Alloh uchun, endi uni o'zingizga manfaat kutmang endi. Bu Alloh uchun chiqaryapsiz. O'zingizga keladigan biror bir manfaat kutmang. Shuning uchun Imom Ahmad rahimahullohdan bir rivoyat kelganki, agar shu niyatda bersa, shu birovga bergandan ko'ra qo'shnimga beray, va o'zimga qaytib kelishi mumkin degan niyat bo'lib qolsa, unda bermang, bo'l boshqasiga bering. Yo'q bo'lmasa, eng yaxshisi agar shu qo'shningiz bar muhtojligini ko'rib, siz birovga bergandan ko'ra qo'shnimga beray desangiz, birov orqali bergizing. Chunki siz to'g'ridan to'g'ri bersangiz, uyalib turib ham o'zini boshqa hojatlari bo'lishi mumkin. Sizdan ko'ra zarurroq bo'lgan boshqa sizdan oldin olgan qarzlari bo'lishi mumkin. Uni masalan to'lashi mumkin. Lekin siz berganingiz uchun uyalib turib sizga qaytib berishi mumkin. Shuning uchun hiladan chiqaman desangiz, shubhadan chiqaman desangiz, boshqa bir qo'shningizga yoki boshqa birov orqali falonchiga berib qo'ying. Mana bir kishining zakoti bor ekan deb berib qo'ysa bo'ldi. Sizdan ekanligini bilish shart emas. Agar haqiqatda yordam qilmoqchi bo'lsangiz. Ana undan keyin sizga qaytib kelsa, olsangiz endi boshqa gap. Ibn Qudama rahimahulloh aytadiki, "Allazi tahassala lana min kalami Ahmad annahu in qasada bid-daf'i ihya'a malihi va istifa'a daynihi lam yajuz" deydi. Shu hozirgi misolimizda qo'shnisiga zakotini berib, qarzdor bo'lgan qo'shnisiga zakotini berib, maqsadi o'zini qarzini to'lattirish bo'lsa, shu niyatda bergan bo'lsa, lam yajuz bu joiz emas. Nimaga? Li'annaha lillah. Chunki bu zakot Alloh uchun. Fala yasrifha ila naf'ihi, o'zini manfaatiga ishlatmasin endi. O'zini ololmay yurgan qarzini undirib olish uchun bermasin. Sharhul Kabir kitobida keladi. Va kadalika yajuzu lirrajuli daf'u zakatihi ila gharimihi li'annahu min jumlatil gharimin fa in raddahu ilayhi al-gharim falahu akhdhuhu. Kishi o'zini zakotini o'ziga qarz bo'lgan kishiga bersa bo'ladi. Chunki qarzdorlarning bittasi u. O'ziga qarz bo'lgan kishiga bersa bo'ladi. Mabodo shu bergan zakot bilan o'zini qarzini to'lasa, olsa bo'ladi. Lekin sharti yuqorida aytganimizdek, boshdan-bosh niyatingiz o'zi o'zimni nimani qaytarib olaman degan niyatda bo'lmaslik kerak. 7-chi misol hiyla ishlatishga. Gohida ba'zilar zakotini faqirga berib turib, faqirdan evaz talab qiladi. Yo zakotidan oldin, berishdan oldin, yo zakot bergandan keyin. Bu ham harom. Ya'ni ba'zilar keladi-dagin 15 ming zakot chiqarish kerak. 15 mingni hammasini bergisi kelmayapti. Chiqim deb bilyapti. Alloh shuncha mulk berdi, shuni shukronasini masalan shunday chiqarmasdan aslida 15 ming berish uchun moli qancha bo'lish kerak? 40 ga ko'paytiring, 40 dan birini beryapti, xolos. Xo'p, nima qiladi? Kambag'alga aytadi, "Sen dedi menga qaytdan bo'lsa ham bir 5 ming topib kel dedi, men senga 15 ming beraman" dedi. U iloji yo'q, kambag'al birodan qarz olib bo'lsa ham 5 ming bersam 15 ming kelar ekan dedi, degan 15 ming topib keladi. Keyin 15 ming beradi. Go'yoki bu bilan 5 ming yonda qolyapti. Yoki bo'lmasa 15 mingni beradi. 15 mingni beradi. Bergandan keyin shu qandaydir evaz undirib olmoqchi bo'ladi. Endi kambag'al oldi, yegan og'iz uyaladi degandek nima qiladi? Zakotini 15 mingni men zakotim deb beradi-dagin, keyin shu bir hafta shu shaharga qatnashim kerak edi, shu mashinangiz kerak bo'lib turibdi dedi. Qishloqda masalan zakotini berdi. Shun bilan zakot olgan odamning mashinasini olib turib shaharga qatnaydi, ishlarini bitiradi. Yo bo'lmasa shu falon uyingiz bor, shu berib tursangiz, shu bir koshetda turib tursam desa, va hokazo. Zakotini berib, qandaydir bir evaz undirib olishlik, bu ham hiylaning unik suratlaridan bittasi. Mutlaqo bo'lmaydi. Yoki bo'lmasa, bu undan ham juda ham bir inson qalbiga sig'dirolmaydigan darajadagi bir surati, yana bitta hiylaning surati. Olib kelib ishchi ishlatadi. Qancha? Shu ishni masalan 10 mingga bitirib beraman dedi. Ki 10 mingni bitta yurgan ishchida bu ham shu oilasini boqaman deb yuribdi, kambag'al-ku deydi-da, 10 ming berish kerak bo'lgan zakotini indamay o'sha ishchi haqidan berib yuboradi. Bu o'zini aldayapti xolos. O'sha kishini ish haqini nohaq yeyish bu. Ulamolar shu yerda aytishadiki, u
zakotingizni ish haqqiga berish u yoqda tursin deydi. Aslo ish haqqini to'liq berib, olib kelib ishlatdingiz. Mana 10 ming deb berdingiz. Hozir zakotingizni alohida bermoqchisiz, bersa bo'ladimi, yo'qmi? Desa ulamolar nima deyshgan? Agar o'sha sizni qo'lingizda ishlayotgan ishchi zakotga haqli bo'lsa, olayotgan, topayotgan bu puli oilasini boqishga yetmayotgan bo'lsa, zakotni bersa bo'ladi deyshgan, lekin sharti nima? Sharti bergan zakotingiz bilan foydalanib qolmaslik. Qanday foydalanishingiz mumkin? Ba'zilar masalan, ertalab soat 8 dan asrgacha ishlashga kelishgan bo'lsa, lekin zakotni beradigan 10 mingni haqini to'liq beradi. Undan tashqari zakotni beradi-da, maqsadi shu sal ishni tezroq bitirish kerak edi, shu 6 gacha qilsak bo'lmaydimi deb turmasa 2 soat qo'shib qo'yadi bu yoqda. 4 da bitirish kerak, to'xtash kerak bo'lgan ishni 6 gacha davom ettiradi. Foydalanib qolyapti. Yoki bo'lmasa ish haqini kam beradi. Kam berib turib, o'sha 10 mingni 8 ming qilib berib turib, yo'qni keyin zakotdan yana 10 ming berib qo'ysa, ha o'zi 10 mingga kelishgan u xursand masalan. 10 mingga kelishgan 8 ming bergan bilan, lekin ustidan masalan 5 ming yoki 10 ming zakotini qo'shib beryapganligi evaziga, alhamdulillah men 10 mingga kelishganman, 15 ming olyapman-ku, 20 ming olyapman-ku deb xursand bo'laveradi masalan kambag'al. Lekin bu vaqtda zakot berayotgan odam foydalanib qolyapti. Foydalanib qolyapti, bu joiz emas. Yoki bo'lmasa berayotgan oyligingiz oz oylik beryapsiz. Masalan bir ishchini olib kelib ishlatyapsiz. Bilasiz, bunga o'xshagan ishchi hozir boshqa birovning qo'lida ishlasa 15 ming kamida beradi yoki 20 ming beradi. Lekin siz 10 ming berib ishlatyapsiz. Oz pul berib ishlatyapsiz. Lekin qo'lingizdan chiqarib olgingiz ham kelmayapti. Yaxshi ishlaydi, ishini puxta qiladi. Shu paytda nima qilasiz? Bu ishni tashab boshqa birovga o'tib ketishligidan qo'rqib, zakotingizni o'shanga berasiz. Shu 10 mingni berasiz-u, lekin birovga o'tib ketib qolmasin deysiz-da, mana 10 ming bu zakotim deysiz, maqsadingiz o'sha oz narxga bo'lsa ham ko'nib turib sizni qo'lingizda ishlatish. Bu ham foydalanib qolish. U ham mayli. Ulamolar aytishadiki, hatto o'sha qo'lingizdagi ishchi to'liq beryapsiz. 10 mingga kelishdingiz, 10 ming. Ko'cha narxidan ko'ra ziyoda berayotgan bo'lishingiz mumkin. 10 mingga deb kelishgansiz. Lekin zakotni berishdan maqsadingiz ishida jiddiyroq bo'lsin, puxtaroq qilsin degan maqsadingiz bo'lsa ham bo'lmaydi, berma deydi. Agar ki zakotga haqli bo'lsa ham. Unaqa paytda shu kishiga yordam qilmoqchi bo'lsangiz, haqiqatda boyagi niyatdan qo'rqsangiz, unda boshqa orqali bergizing. Qo'shningizga bering, boshqa begona odam orqali bergizib qo'ying. Ammo o'zingiz bersangiz, demoqchi bo'lganimiz nima? Zakot Alloh uchun beriladi, bo'ldi. Alloh uchun beryapsizmi? Biron bir foyda kelishini kutmang undan. Ammo biron bir foyda kelishini kutsangiz, yoki biroz qismini bo'lsa ham masalan yonimga qolsin deb boyagi hilalarni ishlatishlik, bu juda ham xunuk hilalardan. Yana oxirgi misol, zakot chiqarishda ishlatadigan hilalarni eng xunuklardan bittasi, kishi masalan 20 ming zakot chiqarish kerak. Shu 20 ming pulni oladi-dagin bir qop bug'doyni ichiga soladi yoki bir qop unni ichiga soladi, keyin o'sha qopni uni bilan kambag'alga olib borib, mana zakoting deb beradi. Bir qop masalan 100 riyol bo'lishi mumkin. Hozir 20 ming riyol nima bor? Ichida pul bor. Ichida pul borligini aytmaydi-da, bir qopga solib turib beradi. Keyin aytadi, shu bir qop uningni endi menga deydi, 200 riyolga sotmaysanmi deydi. Ko'chada 100 riyol turadi. Kambag'al xursand, hozir buni sotsam 2 qop olaman tashqaridan deydi-dagin. Nima qiladi? 200 riyolni berib turib, qaytib qopni oladi, 20 mingni o'ziga qaytib beradi. Ha desa, zakotni berdim, 20 mingni chiqardim. Keyin yana kambag'alning roziligi bilan o'zim sotib oldim deydi. A'udhu billah. Ya'ni bu bandasini aldayman deyapti-yu, lekin aslida o'zini o'zi aldayapti. Shuning uchun ulamolar aytishadiki, zakotda hila ishlatayotganlarni jazosi birinchidan gunohi og'irroq bo'ladi. Ikkinchidan Alloh taolo molidan barakani olib qo'yadi. Uchinchidan zakot bu bilan soqit bo'lib qolmaydi. Ba'zi zakot berish kerak bo'ladi. Zakotni beruvchi zakotini berish bilan Allohning rahmatiga sazovor bo'ladi. Alloh subhanahu taolo Nur surasining 56-oyatida aytadiki: "Va aqimus sala va atuz zaka va atiyur rasula la'allakum turhamun." Namozni barpo qilinglar,
zakotni ado qilinglar, payg'ambarga itoat qilinglar, shoyatki rahm qilsinglar dedi. Demak, Allohning rahmatiga erishishni bir qancha yo'lni zikr qildi. Demak, shu 3 ta amalni biri zakotni ado qilish ekan. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu taolo aytadiki, "Va rahmati vasi'at kulli shay." Mening rahmatim hamma narsani qamrab oldi. "Fasaktubuha" Men bu rahmatimni kimga kitobat qilaman, kimga yozaman dedi Alloh subhanahu taolo. "Lillazina yattaqun" taqvo qilganlarga, "Qoyutuna zakka" zakotni berganlarga, "Vallazinahum biayatina yu'minun" hamda bizning oyatimizga iymon keltirganlarga beraman dedi. Alloh subhanahu taolo rahmat qiladigan bo'lsa, butun ishingiz yurishib ketadi. Chunki gohida masalan ota-ona o'zining farzandiga rahm qiladi, gohida birodarlar bir-biriga rahm qiladi. Lekin qiynalayotgan birodaringizni ko'rib, ishi yurishmayotgan birodaringizni ko'rib yoki ota o'z farzandining ish yurishmayotganini ko'rib, bir narsa qilgisi keladi-yu, gohida qo'ldan kelmasligi mumkin. Lekin Alloh subhanahu taolo agar bandani rahm qiladigan bo'lsa, hamma narsa Allohning qo'lida. Butun eshiklarni Alloh subhanahu taoloning o'zi ochib qo'yadi.